Assalomu alaykum hammaga. Granulalarimiz yana sotuvda. Qillarni judayam zo'r toraytirib beradigan granulalarimiz sotuvda. Mana наличие da bor, bitta dona korobkani ichida shunaqa granuladan 6 dona bo'ladi. Bir haftada bitta dona qo'yiladi. Granulalarimiz mana shunaqa крупный yangicha variant chiqdi. Hozir bir haftada bitta ishlatasizlar, bir hafta davomida tor qilib beradi, qiz boladek qilib qo'yadi, haqiqiy shamollashlarni oladi, выделения larni yo'qotadi, noxush hidlarni oladi. To'rtta tuqqanman, lazer ta'sir qilmagan, rostdan toraytirib beradimi degan klientlarimiz uchun отзыв lari bor, ular ham ishlatib ko'rishdi, ularga ham zo'r ta'sir qildi. Bemalol olib ishlatib ko'rsanglar bo'ladi. O'zbekiston bo'ylab доставка miz bor. Toshkent shahar ichida доставка mizni xohlasanglar Yandexdan chiqarib beraman, xohlasanglar доставка chimizdan. Viloyatlarga faqat pochta orqali chiqarib bera olaman. BTS pochtadan, yana boshqa pochtalardan ham, o'zinglar aytgan pochtalardan ham chiqarib beraveraman, farqi yo'q. Puli viloyatnikini Click orqali bo'ladi. 100% original, bemalol ishonib bir marta заказ qilib ko'ringlar, ikkinchi marta обязательно klient bo'lib qolasizlar, xudo xohlasa.